السلام علیکم. بس نمانگام ولایت تر قرغان تومان دانمز. من فرزندم 2 yıldan beri ciğer hastalık sirozu bilen davalanıp ben Toshkent başka hem Andijon nimalarda davalandı. Şimdi biz ciğerleri küçüyen sarı Hindistan nimasiga borishga ilohim murojaat qilyapmiz. Bollarimni sog'i salomat ko'rishni Allohdan so'rayman. Alloh umrini uzoq qilsin. Hammalaringga Alloh topkunlarga baraka bersin. Allohim yaxshi niyatlaringga yetinib, bollarim ham vaqtiga, bollarni vaqtiga sog'i salomat yurishlarini Allohdan so'rayman. Ilohim shifosini bersin. Farzandim mana 87 yil. Uchta farzandim bor. O'sha farzandlarni baxtiga sog' salomat yurishini Allohdan so'rayman. Doim sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Bersin. Boshida sara bo'ldi. Undan keyin mana B bo'lib B'dan D'ga o'tdi. Toshkentga olib borsak shunaqa sirroz 17% chiqazdi bolamdi. Endi soat 5a beruvchilar, ilohim sizlar ham umrlaring uzoq bo'lsin. Yordamlaringni so'rayman ilohim. Topkanlarga Alloh baraka bersin. Bolam sog'ayib ketsa ilohim yaxshi kunlaringizga qaytaray ilohim. Farzandlarni baxtiga sog' yursin. Hindistonga borishga to'g'ri keldi. O'shanga yordamlaringni so'rayman sizlardan. Shu kasalgacha mana 2 yildan beri shu bormagan yerim qolmadi. Saxovat peshalari, akalar, opalar. Shu sizlardan bir iltimosim, shu qo'llaringdan kelganicha yordam beringlar. Men o'zim boramu sarpda boshqa qildim. Shunga borishga bormasam bo'lmasa ekan, imkoniyatim yo'q. Endi uy joyimni sotay desam, 2-3 ta farzandim bor. Ota-onam ham ishsiz o'zi. Men ham qishloqda katta qo'rg'onchadan chipscha yordam qilishdi qo'llaridan kelganichayu. Baribir sarmoyamiz kam. Shunga qo'llaringdan kelganicha ehson qiladiganlar. Yordamlaringni ayamasdan qilinglar. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketsam. Yani ehsonlaringni toyilida hammalaring bularni uzoq qilsin. Yaxshilik kunlarda qaytarish niyatim bor, xudo xohlasa. Ki hammaga men dedimlar sog'ayib ketishlarini istayman. Har doim dedim sog' yursinlar. Shu kasal bo'lib bo'lganlardan beri aqaboqqa bo'lavoshadi. Banisalarda olib kelib ichib baribir sog'ayolmayaptilar. Dedimlar yordam beringlar iltimos. Dedimlar yaxshi bo'lib qolsinlar. Dadasi qolishni xohlamayman. O'zim ukam bor. Ukamam uka ko'rib turib sarib yana dadam sog' bo'lsalar bo'ldi. Yordamlaringni so'rayman iltimos. Men ham katta bo'lsam sizlarga yordam beraman. Mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Shu dedim sog'ayib ketsalar bo'ldi. Shu pullar yig'ib ashdan sog'aysalar bo'ldi.